Hurmatli obunachilar, bizani mebelimiz tayyor bo'ldi bir haftada. Ko'rishingiz mumkin, Sergeli rayonida ikkalamga ma'qul tushibdi. Yoqdi. Полка li. Kelib o'tiradilar, kurtkalarni ilib qo'yadilar. Tepa katta narsalar qo'yishlariga, chunki bu дом hisobiga katta narsalar qo'yadi. Bu ham xuddi shunaqa narsa. Bu yog'i hammasi полка, tagida tortib, mana, ko'rishingiz mumkin, mexanizm ishlatiladi. Hatto yopilmaydi. Bu ham xuddi shunaqa. Bu yerga kurtkalarni, kiyimlarni ilib qo'ysa bo'ladi. Bu yerga oyoq kiyim taxlayman dedilar, o'shaning uchun ikkita полка qilib berdik. Bu ham xuddi shunaqa stilda. Muhimi, uy egasiga yoqdi. Kelay, ishimizga rozi bo'ling. Ma'qul kelgan bo'lsa, nima deysiz klientlarga o'zingiz? Mana, ishlar juda sifatli ekan. Sizlar ham qildiringlar. Muhimi, bir haftada Bir haftada Bitdi. Ha, bitdi. Mana, chiroyli qilib o'rnatib ketdilar.